Taqvosi Allohga zo'r bo'lgan sahoba ikromlar o'tgan ekanlar. Shulardan birlari Abdulloh ibn Maktum, ko'zlari amo bo'lgan, ko'r bo'lgan sahobalardan bo'lgan ekanlar. O'zlari ko'r bo'lsalar ham, amo bo'lsalar ham islomga birinchi kirgan sahobalardan, ixloslari, muhabbatlari Allohga nihoyatda zo'r bo'lgan, Allohning diniga ixlos bilan yondashadigan sahobalardan bo'lgan ekanlar. Qiynalsalar ham namozga kelib, bir namozdan ikkinchi namozni mushtoqlik bilan kutib, Janob payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga biron bir oyat nozil bo'ladigan bo'lsa, shundan bexabar qolmaydigan maqsadda muntazam qatnar ekanlar. Shunda sahoba ikromlar Abdulloh bin Maktum, siz ko'r odamsiz, amo odamsiz, nogironsiz. Qiynalib qoldingiz. Xonadoningizda ham ibodat qilsangiz joiz bo'ladi-ku degan savollariga, yo'q. Meni qalbimdagi ixlosimni so'ndirmang. Men Alloh uchun ixlos qildim. Meni ixlosim Allohga deb o'zlari yurib kelar ekanlar. Qiynalsalar ham muntazam ibodatda qatnashib turar ekanlar. Bir kun Sarvari koinot payg'ambar Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam sahoba ikromlarning ichlarida turgan paytlarida Abdulloh bin Maktum ustirali loyga qorilgan holatda, chang holatda kirib keldilar. Shunda janob Rasululloh o'rnlaridan turib, "Ey birodarim Abdulloh, nima uchun bunchalik holatda, chang holatda kirib keldingiz?" Shunda Abdulloh bin Maktum javob qilgan ekanlar: Allohning Rasuli, men amo odamman, ko'zim ko'r bo'lgan sahoba. Qiynalib yo'limni topolmay qolaman. Bilmasdan loyga yiqilib qolganligimni bilmay qoldim, ko'zim ko'rligi tufayli yo'limni topolmadim. Bir xil paytda sizni qayerda o'tirganligingizni ham o'zim bilmay qolaman dedilar. Shunda payg'ambarimiz sahobalarga qarata turib, "Ey birodarlar, Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Abdulloh bin Maktum yashaydigan manzil makondan to shu masjidga qadar bir arqon tutib qo'ysanglar. Abdulloh bin Maktum arqonni ushlab ibodatga kelib ketsinlar" degan taklif qildilar. Savob umidida yurgan sahobalar payg'ambarimizni takliflarini o'sha kuniyoq e'tiborga olib, chiroyli suratda arqon tutib berdilar. Abdulloh bin Maktum arqonni ushlab ibodatga, namozga ixlos bilan muntazam qatnab turdilar. O'sha kunlarni hayotlaridagi eng baxtli voqealardan deb o'zlari e'tirof qilgan ekanlar. Navbatdagi majlisda janob Rasul Akram sallallohu alayhi va sallam sahoba ikromlarning ichlarida turgan paytlarida Abdulloh bin Maktum qo'llari qonga belangan holatda kirib keldilar. Qo'llaridan qon tomib turibdi. O'rnlaridan turib, "Ey birodarim Abdulloh, nimaga qo'lingiz qon ovatdi? Nimaga bu ahvolga tushdingiz?" Shunda qo'llari qonga belangan sahoba Abdulloh bin Maktum javob bergan ekanlar: "Birodarim Muhammad, men namozga qatnab turardim, arqonni ushlab kelib ketardim. Buni ko'rgan g'ayur niyatdagi mushrik kofirlar ko'zi ko'r odamga bunaqangi taqvoni nima keragi bor deb arqonni ayrim joylarga o'tkir ustara bog'lab ketishibdi. Bilmasdan ushlab qo'ydim, qo'limni kesib olganligini o'zim bilmay qoldim" dedilar. Qarasalar to'rtta barmoq uzilib ketgan, qonab turgan qo'llarini janob Rasululloh muborak ko'zlariga surib yig'lagan ekanlar. Payg'ambarimizni ko'zlaridan yosh quyilib kelgan ekan. Sizdek ixlosi zo'r bo'lgan, taqvosi Allohga muhabbati zo'r bo'lgan, shunda sahobani ustidan kulib shu kuyga solganlarning hisobini Alloh qilsin. Men Allohga topshirdim dedilar. Shunda Jibril alayhissalom paydo bo'lgan ekanlar. "Ey birodarim Muhammad, quloq tuting. Abdulloh bin Maktum onani qornida homila bo'lgan paytlarida ko'r bo'lib tug'ilishni Alloh taqdir qildi. Ko'r bo'lib tug'ildi. Ko'r bo'lib yashaydi. Ko'r bo'lib o'ladi. Ko'r bo'lib qabrga kiradi. Munkar nakir farishtaga ham ko'r bo'lib hisob beradi. Hattoki qiyomatda ham ko'r bo'lib tiriladi, ammo Allohning jamolini birinchi shu sahoba ko'radi. Agar xohlasangiz Abdulloh bin Maktumni ko'zlarini ochaman. Lekin Allohning jamolini hamma qatori ko'radi, birinchi ko'rmaydi dedilar. Bu gapni Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam Abdulloh bin Maktumga yetkazdilar. Abdulloh bin Maktum, biz duo qilamiz, duoyimiz ijobat bo'ladi. Sizni ko'zingiz ochiladi. Ammo Allohning jamolini birinchi ko'rmasdan hamma qatori ko'rasiz dedilar. Shunda Abdulloh bin Maktum javob bergan ekanlar: Allohning rasuli, meni ko'zim ojiz ekanu, lekin butun vujudimni Allohga bag'ishladim. Meni ixlosim, muhabbatim Alloh uchun bo'lgan. Shu ixlosda ketishni men yaratgandan so'rayman. Ko'zim ochilib fitna fujur, g'iybat, ig'volarni ko'rgandan ko'ra ko'r bo'lib o'lishni afzal topdim-u, lekin Allohning jamolini birinchi ko'rishni umid qilaman dedilar. Haqiqatdan ham Abdulloh bin Maktum Allohning jamolini ko'rishga loyiq bo'lgan amallarni qilib o'tgan ekanlar. Vatan himoyasi, musulmonlarning manfaati uchun mushriklar qattiq bir jang boshlab kelgan paytlarda Rasulullohni qatorlarida turib jangga qatnashar ekanlar. Shunda payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam: "Ey Abdulloh bin Maktum, siz jangga chiqmang, ko'zingiz ojiz bo'lsa, a'mo bo'lsangiz, sizga ijozat, bormang" deganlarda ham yo'q. Vatan boshiga musibat tushganda, musulmonlar tahqirlangan paytda men chetda turmayman, qalbimdagi ixlosimni so'ndirmang. Meni ixlosim Alloh uchun. Qo'limdan hech narsa kelmasa ham kamon otadiganlarni o'qini uzatib turing. Orqasida turib xizmatini qiling. Ovqat bo'lib qozonida qaynamasam ham uchqun bo'lib o'chog'ida yonishni xohlayman. Allohning rasuli, qalbimdagi ixlosimni kuydirmang dedilar. Jangga qatnashar ekanlar. Janob payg'ambarimizning vafotlaridan keyin Abu Bakr Siddiqning xizmatlarida bo'ldilar. Og'ir janglarda yana qatnashdilar. Abu Bakr Siddiqdan keyin Hazrati Umarning davrlari kelgan paytda Rum kofirlari bilan, Rum mushriklari bilan qattiq jang bo'lgan ekan. Musulmonlarning ustiga qo'shin tortib kelgan bir paytlarda, vatan tahlikada, musulmonlar tahqirda qolgan paytlarda Abdulloh bin Maktum yana yig'lab kelgan ekanlar. Hazrati Umar: "Men janob Rasulullohning davrlarida ham jangga chiqdim. Hazrati Abu Bakr Siddiqning davrlarida ham jangga chiqdim. Vatan boshiga musibat tushgan paytda meni chetda qoldirmang, ixlosimni so'ndirmang. Men Alloh uchun ixlos qildim, jangga chiqaman" dedilar. Shunda Hazrati Umar aytgan ekanlar: "Ey Abdulloh bin Maktum, siz a'mo odam bo'lsangiz, nogiron bo'lsangiz, ko'zingiz ko'r bo'lsa, otda yurolmasangiz, qilich chopolmasangiz, oldingizda turgan do'st bilan dushmanni farqiga borolmasangiz, qandoq qilib jangga chiqasiz" deganlarda, o'zimga munosib bir vazifani bering, men shu vazifani ado qilay. Nima vazifani ado qila olasiz Abdulloh bin Maktum? Menga janob Rasulullohning qo'llari tekkan bayroqni bering. Shu bayroqni ko'tarib men baland qoyaga chiqib tursam, dushmanni qo'li baland kelsa ham shu bayroqni ko'rgan musulmonlarga Xudo nusrat beradi, ixlos beradi. Janob Rasulullohning bayrog'ini ko'rgan musulmonlar orqaga chekinmaydi. Xudo bularga bir quvvat beradi, imkon beradi. Shu bayroqni meni qo'limga bersangiz, shu vazifani men ado qilay dedilar. Hazrati Umar Abdulloh bin Maktumni qo'llariga bayroqni uzatayotganlarida o'pkalari to'lib ketgan ekan, yig'lab yuborgan ekanlar. Abdulloh bin Maktum, meni bir iltimosim, Bu bayroqqa janob Rasulullohning muborak qo'llari tekkan, dushmanni qo'liga tushib qolmasin, ehtiyot qilasiz degan niyat bilan shu bayroqni Abdulloh bin Maktumning qo'llariga berdilar. Abdulloh bin Maktum bayroqni ko'tarib baland qoyaga chiqib ketdilar. Jang qattiq bo'ldi. Haqiqatdan ham dushmanni qo'li bir necha bor baland kelgan ekan. Musulmonlar orqaga chekinamiz deb turgan paytlarida Abdulloh bin Maktum bayroqni ko'tarib turganligini ko'rib, Rasulullohning bayroqlarini xilpirab turganligini ko'rgan musulmonlarga Alloh quvvat bergan ekan, imkon bergan ekan, ixlos bergan ekan, nusrat bergan ekan. Janob Rasulullohning bayroqlari turibdi. Payg'ambar qarab turganday bo'lib turibdilar. Orqaga chekinimiz qandoq chekinishimiz qandoq bo'lar ekan deb musulmonlar oldinga qarab yurgan ekanlar. Bir necha soat davom etgan jang musulmonlarning g'alabasi bilan zafar quchib nihoyasiga yetgan ekan. Shunda Hazrati Umar atrofga bir nazar soldilar. Murdalar yerda qalashib yotgan bir holat. Abdulloh bin Maktum ham ko'rinmasdilar. Ularning qo'llaridagi bayroq ham ko'rinmasdi. Sekin astalik bilan qidirib borsalar, Abdulloh bin Maktum 15 joydan o'q yegan holatda, kamonni paykonlari vujudini teshib ketgan, qonga belangan holatda jon berayotgan paytlarida dushmanning qo'liga tushib qolmasin deb bayroqni tishlari bilan tishlab turib jon bergan ekanlar. Shunda vujudi qonga belanib yotgan sahobani ko'rgan Hazrati Umar bag'rlariga bosib yig'ladilar. Otam, onam sizga fido bo'lsin. Allohning jamolini ko'rish sizga muborak bo'lsin, ey birodarim Abdulloh bin Maktum. Ko'zi ko'r bo'lsa ham qalb ko'zi ochiq bo'lgan birodarim. Qilgan amalida riyo ko'rinmagan, ixlosi taqvosi Allohga zo'r bo'lgan birodarim, sizni bugungi qilgan amalingiz muborak bo'lsin deb yig'lab, ko'zlaridan yosh oqib, Abdulloh bin Maktumni bag'rlariga bosgan holatda qattiq faryod chekkan ekanlar. Hazrati Umarning o'zlari janozani o'qib ado etganlaridan keyin muborak qo'llari bilan Abdulloh bin Maktumni lahatga qo'ydilar. Lahatga qo'yganlaridan keyin sahobalarning ichlarida, ey birodarlar, bugun biz kimni qabrga qo'ydik? Bugun biz kimni janozasini o'qidik? Bugun biz qabrga qo'ygan zot, janozasini o'qigan zot, qalbida ixlosi zo'r bo'lgan, riyo bo'lmagan, odamlarning so'zi maqtovi uchun emas, odamlarning ko'zi uchun emas, balki Allohning rizosi uchun chiroyli amal qilib o'tgan, qilgan amali bilan Allohning jamolini birinchi ko'rishga musharraf bo'ladigan zot Abdulloh bin Maktumni janozasini o'qidik. Shunda zotni janozasini o'qishlik sizlarga ham muborak bo'lsin degan ekan.